Asli вообще qo'l tegizishga sening haqqing yo'q. San qoch. Блядь, nimaga kirasan unda? Nimaga? Qo'ling tegizma. Nimaga? Qo'ling tegizma. Unaqa qilib qolibdi-yu bu. Qonunchi ekanlar-yu. To'g'risi qonunchiman. Ayni ustingdan arz qilaman men. Bebe, nima qilyapsan? Bitta Abdumurod qanaqadir jalba qilishi mumkin, lekin Nima jalba qilishi mumkin? Sudga nima agar ariza bo'lsa qilishing mumkin. Boshqa lekin sizlar javob berasizlar mana shunday meni mashg'ulotga tushirganingizga. Siz ishonaveringlar. Bir-birimizga javob beramiz mana shu yerda siz. Bir-birimizga emas, sizlar javob berasizlar. Abdumurod, man Abdumurodga men javob beraman. Sud oldida ham, boshqasini oldida. Men qildim desang nima deya olarsan? Ha? Bu qilmaganini biladi. Kim biladi? Sud o'zi aniqlaydi. Kim biladi? Shunga ko'tarim turmushimga. Ya unchalik bo'g'ib tashlama, ertaga o'zini o'zi hushidan yetkazib qo'y mana endi. Chat deydi, chat deydi. Bo'ldi, olaymi? Yeter.